Bugün yurtumuz yoshlari istalgan davlatida tahsil olish huquqiga ega. Bundan 100 yil muqaddam ham xuddi shunday bo'lgan. Ammo o'sha paytda xorijda o'qigan yoshlarning taqdiri esa alal oqibat ayanchli yakun topgan. Ana shunday yoshlarimizdan biri buxorolik iqtisodchi. Bir necha tillarda bemalol so'zlasha oladigan mutaxassis Aziz Xo'jayev edi. Assalomu alaykum. Millatimiz fidoilari ko'rsatuvi efirda. Aziz Xo'ja 1905-yil Buxoro shahrida taniqli mudarris, muftiy Avliyo Xo'ja Atqiyo Xo'ja xonadonida tavallud topdi. Aziz Xo'ja avval eski Buxoroning Govkushon mavzesidagi jadid maktabida, so'ng madrasada tahsil oldi. 1920-yil Buxoro amiri ag'darilgan suronli damlarda qizil askarlarning bombardimoni natijasida Aziz Xo'ja yaqinlaridan va uy joyidan mosuvo bo'ldi. 15 yoshida yetim qolgan Aziz Xo'ja boshqa kimsasiz qolgan yoshlar qatorida Buxoro Xalq Respublikasi hukumati qaramog'idagi Shuhado maktabiga olinadi. Bolalik vaqtidan fitratning nazariga tushgan Aziz Xo'ja 1922-yil Germaniyaga o'qishga yuboriladigan talabalar ro'yxatidan o'rin oladi. Talabalarga Buxoro hukumati tomonidan mas'ul etib tayinlangan Olimjon Idrisiyning hisobotlarida ham keyinchalik o'sha Abduvohid Munzimning xotiralarida ham Aziz Xo'jayev Buxorolik talabalarning eng iqtidorlaridan bo'lganligini qayd etilgan. Umuman Aziz Xo'jayev Olimjon Idrisiyning xotirasiga ko'ra Buxorodan uzoq yo'lda yurib Germaniyaga yetib borgandan so'ng bir muddat kasal bo'lib qoladi. Biroq aytadiki, u nihoyatda tezlik bilan o'sha olmon tilini o'zlashtirganligini va boshqa turli badiiy adabiyotlarni o'qib, hatto tarjima qilishga kirishganligidan o'sha Fayzulloh Xo'jayev hukumatiga xabar beradi. Keyin 36-yildagi so'roqlar vaqtida Munzim ham o'zidagi xatlar haqida gapirar ekan, yosh bolalar masalan o'sha hali 13-14 yoshli bolalar ota-onalariga o'zlarining sog'inch maktublarini yozar edi. Shu maktublar meni uyimdan tintuv paytida chiqqan dedi. Va Aziz Xo'jayev haqida alohida to'xtalib, uning har bir mulohazasi, uning har bir vatanga o'sha taraqqiyoti uchun Germaniyadan nimalarni olish kerakligi haqidagi maslahatlari o'sha payt uchun Buxoro hukumatiga ham muhim edi deydi. Ya'ni bu iqtidoridan, uning bir alohida salohiyatidan dalolat berar edi. Aziz Xo'jayev qisqa muddatda til kurslarini tugatishi bilan u Berlin universitetining iqtisodiyot fakultetiga o'qishga kiradi. 1926-yilning so'ngiga kelib esa ancha muddatidan ham oldinroq o'sha oliy ma'lumot haqidagi diplomni qo'lga kiritadi. Aziz Xo'jayev vatanga qaytdi. Afsuski, u Samarqandda Fayzulloh Xo'jayev hukumati bilan bo'layotgan o'sha muloqotlarda shu narsa ma'lum bo'ldiki, uni poytaxtda ishlashi uchun ruxsat yo'qligini aytishadilar. Aziz Xo'ja ustozi Bakir Cho'ponzoda Ismoil Hikmatbeylar taklifi bilan Bakuga yo'l olib, Ozarbayjon Davlat universitetiga o'qituvchi bo'lib ishga kiradi. Albatta, olmon, ingliz, arab,
fors, urdu, turk va rus tillarini mukammal egallagan Aziz Hoca har qanday ta'lim dargohi uchun kerakli mutaxassis edi. U aspiranturaga kirib, tadqiqotni boshlab yuboradi. Ittifoqning yirik nashrlarida Baku, Toshkent shaharlaridagi iqtisodiy axborotnomalarda, matbuot sahifalarida Aziz Xo'jayevning bir qator tahliliy maqolalari chop etildi. Uning izidan tushgan AGPU josuslari Aziz Xo'jani Bakuni tark etishga majbur qildilar. 1928-yilning so'ngida Toshkentga kelgan Aziz Xo'jayev O'zbekiston Ma'orif Nazirligiga ishga joylashib, ayni paytda Sharqshunoslik fakultetida fors va urdu tillaridan, O'rta Osiyo Davlat Universitetida iqtisodiyot fanidan talabalarga ta'lim berishga kirishadi. Pravda Vostoka gazetasida tarjimonlik ham qiladi. Aziz Xo'jayev bir vaqtlar o'sha Turkiyada tahsil olib qaytgan Shohideson Musayev, Ismoil Sadri, Muhammad Amin Muhiddinov kabi ziyolilar bilan doimiy ijodiy ilmiy aloqalarda, munosaralarda, muzokaralarda bo'lar edi. Ayniqsa 1929-yil Toshkentning Vostochnaya ko'chasi 10-uyni o'zi sotib olgach, uning xonadoni haqiqiy bir bahslar maydoniga aylandi. Uning uyiga tez-tez Germaniyada birga tahsil olgan do'stlari Qiyomiddin Kiromiddin, Atovulloh Sayfulmulk, Omonulloh Nusratulloh kabilar, shuningdek yosh shoirlardan Bahrom Haydari, xonanda Nazira Ahmedova, yozuvchi Kibalchich, o'sha Xudoyorxonning nabirasi bo'lgan Mansurbek Xudoyorxonovlar tez-tez uning xonadoniga yig'ilishib bir suhbatlar olib borishar edi. Bu esa o'sha paytda har bir insonlarning harakatini nazoratga olib turadigan GPU ayg'oqchilarining e'tiborini tortadi va bu xonadonga nisbatan doimiy kuzatuvni yo'lga qo'yadi. Uni tuzoqqa tushirish maqsadida 1929-yil 5-dekabrda AGPU 4-bo'limiga avval tarjimon sifatida qabul qiladi, keyinroq esa Gans laqabini berib maxsus agent sifatida yollaydi. Aziz Xo'jayevni Toshkentdagi Afg'on konsulini tarjimoni Sulaymon Asqarov, Fors konsulligidan Mehdixon Hakimiy, Xitoy konsulining tarjimoni Qashqarlik Isabekov, Xitoylik Van Sun Bo, Shinwen Yu kabi odamlar bilan tanishtirib, Afg'oniston, Eron, Xitoy davlatlarini tashqi aloqalarga oid xabarlarni topishni talab qilishadi. Biroq Aziz Xo'jayevni hech bir rag'batini ko'rmagan AGPU uni o'zini qamoqqa tiqish choralarini izlay boshlaydi. Unga Fitrat Afg'on elchiligi orqali Aziz Xo'jayevni Turkiyaga Usmon Xo'jayevga xat bilan yubormoqchi degan xabar bahona bo'ladi. Ishni zudlik bilan amalga oshirish maqsadida uni xonadoniga Anna Daroshenko, Mira Martinovskaya, Vera Aleksandrova, Katya, Antonina, Olya, Shura kabi GPU ayg'oqchilarini tashlaydi. Bir necha kun uni uyida yashagan mehmonlar hamma voqealiklarni muntazam yetkazib turadilar. Va nihoyat 1932-yil 13-may kuni O'rta Osiyo OGPU 4-bo'limi xodimi Bulato Aziz Xo'jayevni aksil inqilobchi, chet el josusi deb o'z SSR jinoyat kodeksining 59-70-moddalari bilan ayblab qamoqqa olishga qaror qiladi. 1932-yil 14-may tunda uning xonadoniga noma'lum kimsalar tashrif buyuradi. Sodda samimiy Aziz Xo'ja xonimonidan ayrilayotgan holda ham o'zining ajali sababchilari bo'layotgan makkora mehmonlarini qutqarishga harakat qiladi. 1932-yil 15-28-may kunlari muntazam so'roqlar davomida angladiki, mehmonlar uni so'nggi kunlaridagi barcha harakatlarini oqizmay, tomizmay yozib berishgan ekanlar. 1932-yil 8-iyun kuni yuzlashtirishda u hamkasbim deb bilgan
Anna Darashenko o'zini Toshkentga 1932 yil 14 yanvarda maxsus topshiriq bilan kelganligini, Azxo'janing yonidagi barcha do'stlari ularni kasbkori adreslari bilan so'zlab beradi. Shuningdek uni aksil sovet ruhda bechora xalqim ruslarning qo'lida ingliz mustamlakalari xalqlaridan ko'ra ming bora xor bo'ldi. Bizda iqtidorlar ko'p. Hokimiyat bizda bo'lish kerak. Men GPUni dan qo'rqmayman. Kommunistlar o'z kelajagini ko'ra olmaydi. Gazetalarning hammasi yolg'on so'zlaydi. Albatta biz ruslarni quvib hokimiyatni o'zimiz olamiz deganini aytib beradi. 1932 yilning iyul-avgust oylarida muntazam ravishda jismoniy ta'ziq va tahqirlar ostida Azizxo'jayevni so'roq qiladilar. Undan Toshkentdagi, Afg'onistondagi barcha tanish bilishlarini ro'yxatini berishini talab qiladi. Ular haqida turli ma'lumotlar so'raydi. Biroq Azizxo'ja birortasi haqida arzirli ma'lumot bermadi. Aksincha, o'zining hech qachon vatanga xoin bo'lmaganligini, hech kimni sotmasligini aytib, unga zulm faqat boshqalarni sotmayotganligi uchun, tuhmat etmayotganligi uchun bo'layotganligini yozib beradi. Shuningdek, insonlarga zulm etmaganligim uchun meni yo'q qilmoqchisizlar degan bir nimani vajni ko'rsatadi. Senlarga aslida sovet davlati ham kerak emas. Senlar odamlarga tuhmat qilish orqali bor yo'g'i o'z bir lavozimlaringni oshirmoqchisizlar degan uning o'sha so'roq bayonnomalarida so'zlarini arab yozuvida yozib ketgan edi. Umuman Azizxo'jayevga nimaga SSRga kelding degan savolga men SSRga hech qachon kelmadim. Men onam va singlim bo'lgan O'zbekistonga keldim. Senlarga aslida bu davlatlaring emas. Umuman olganda bu yolg'on matbuotga yolg'on bir ustiga qurilgan vatanni ayni paytda o'shaning o'sha uchun mas'ul bo'lgan kimsalarning aybi bilan yo'q bo'lish haqida gaplarni aytadi. 1932 yil 22 avgustda ayblov bayonnomasi imzolanib, unda Azizxo'jayev Buxoro amiri mulozimi oilasidan chiqqan. Otasi sovetlarga qarshi kurashda halok bo'lgan. Ashaddiy aksil inqilobchi kabi ayblar qo'yildi. Azizxo'jayev ishi 1932 yil 10 sentyabrda Moskvaga yuborildi. 1932 yil 20 oktyabrda OGPU qoshidagi uchlik tomonidan 5 yil konslagerga hukm qilindi. U avval Sazlagda bo'ldi. 1933 yil 29 iyundan dahshatli Salavki lageriga etap qilinadi. Azizxo'ja 1935 yil 15 sentyabrda SSR bosh prokurori Vyshinskiyga ariza yo'llab, o'zini 1932 yil 14 mayda bo'xton asosida qamoqqa olinganini, tintuv vaqtida yo'l qo'yilgan haqsizliklar, hatto uni tilla soatini o'g'irlab ro'yxatga olishmaganini yozadi. Lagerda hayot qiynoq va azoblash ustiga qurilgan. Ko'pchilik obro' orttirish uchun vijdonli insonlar ustidan tuhmat qiladi. Yoxud karyera uchun insonlarni antisovet deb ayblashadi. 4,5 yillik jazoni o'tishim bilan ochlik e'lon qilganim uchun deb yolg'iz kameraga yo'llashdi. Xotinimni abadiy yo'qotdim. Haqiqat uchun betini kurashdim, ammo biror bir kishini bu qiziqtirmadi. Lager rahbariyatiga yuzlab xat yozdim, birortasiga e'tibor bo'lmadi. Aksincha boshimga tashvishlar soldilar. Mana yaqinda 5 yillik muddat tugaydi. Haqiqatga ham ishonchim so'ngan. Hech kimga hech narsa yozishdan foyda yo'qligini bilaman. Ammo ilinch bor. 75 yoshli onam kasalmand qizim meni kutmoqda deb yordam so'raydi. Dar haqiqat bu arizadan so'ng uning ahvoli yanada yomonlashdi. Uning yoniga turli kishilari kiritilib, har bir harakatini kuzatadilar. Lagerning mas'ul xodimlari mana Merov, Akim Mavshevich kabi kimsalar Azizxo'jayevni ish qobiliyati ikkinchi guruh, ya'ni mehnatga munosabati yomon, tegishli normani bajarmagan, mayda millatlar va trotskiychilari bilan aloqada, o'zining huquqini talab qilib,
ochlik e'lon qiladi deb salbiy tasdiqlaydilar. 1936-yil 7-aprelda qurilish qoidasini buzgan deb 15 kunga, 1936-yil 26-oktabrda tongi yig'inga kelmagan degan bahona bilan yana 5 kunga qamoqqa buyurdilar. Ammo Aziz Xo'jayev haqsizlik va zulmni aslo tan olmadi. Aziz Xo'jayevni jazo muddati tugagani uchun boshqa saqlab tura olmasligiga ishongan qamoqxona ma'muriyati uni uchlik yig'iniga taqdim etadi. 1937-yil 25-noyabrda Aziz Xo'jayev ishiga mash'um uchlik yig'ini o'lim hukmi o'qib 1937-yil 7-dekabrda ijro etildi. Yana bir o'zbek o'g'loni dushman o'qidan jon beradi. ...1956 yil 29-iyulda Stalinobod shahridan Oyisha Aziz Xo'jayeva SSR bosh prokuroriga ariza yo'llab 1932-yil o'sha 7 yoshida bo'lgan paytda otasi qamoqqa olinganligi, ya'ni otasi o'sha paytda Sagu o'qituvchisi Aziz Xo'jayevni so'nggi taqdiri haqida xabar berishini so'raydi. Oyisha otasining 1937-yil 23-sentyabrda Salavets orolidagi Belomor Baltika MTLining 8-chi bo'limidan yozgan so'nggi xatida yaqinda qaytishini, biroq uni ortida yana kimlardir unga yubormaslik uchun turli bahonalar qidirib, uni qayta qamoqqa olmoqchi ekanligini xavotir bilan yozgandi, deydi. Shundan so'ng Aziz Xo'jayevning ishini qayta ko'rishga topshiriladi. Qayta so'roqlarda uning uchun o'sha yig'ilgan memorandumlarning barchasi maxsus qaror asosida yo'q qilinganligi ma'lum bo'ladi. Guvohlik bergan qizlarning birortasi topilmadi. Tabiiyki, ular endi u paytda bir o'sha idoraning o'zida boshqa bir xizmatlarda bo'lgan bo'lishi mumkin. Uning mutlaq aybsiz otib tashlanganligi ma'lum bo'ladi. Natijada sud tomonidan Aziz Xo'jayev 1958-yil 28-aprelda oqlandi. 1958-yilning 4-may kuni bu xushxabar uning qizi yagona o'sha Oyisha Aziz Xo'jayevaga yetkaziladi. Uning vayron bo'lgan bolaligi, otasining uvol ketgan hayoti uchun Sovet mamlakati o'sha paytda eng kam oylikning 2 baravari miqdorida maosh to'lab, go'yoki bir jarima to'lagan yoki o'zining gunohini yuvgan bo'lgan edi. O'zbek xalqining eng faol qatlamlari, til biladigan, oqni qoradan ajrata oladigan farzandlari umri mana shunday yakun topishi albatta ayanchli. Bu yorug' olamda hech narsaga erishmay, umrning eng gullagan davrini qamoqda o'tkazib, xoru zorlikda o'lib ketish alamlidir. Aziz Xo'jayev ham 32 yoshida haqsizlik istiroblari bilan fojiali o'lim topgan ziyolilarimizdan biri edi. Dar haqiqat shu narsani biz bilamizki, 37-yilda 30 qamoqqa olingan Germaniyada tahsil olgan talabalarning aksar qismi bir faqat bo'xton bilan, ya'ni bir Turkiston degan qandaydir tashkilot bo'lganligi, Turkiston birligi haqidagi qanaqadir aksil inqilobiy bir harakatning asos sifatida tuhmat qilingan edi. Bu ularning asosiy ayblovini o'ylab topgan o'sha Mixailantslar shu yo'l bilan bu talabalarni qanday qilib bo'lmasin aybdor qilib yo'q qilishga harakat qilayotgan edi. Aslida bu voqealarni ular Germaniyadan qaytayotgan vaqtda yoq, ya'ni 20-yillarning oxirida yoq sezishgan edi. 1-iyun kuni tunda shunday bir voqea bo'ldi deb Germaniyada o'qigan talabalardan biri Nusratullo Omonulloni xotirasida bor. Biz kechasi sho'ro o'sha belgilangan insonlar tomonidan ertalab kuzatiladigan bo'ldik va kechasi Afzal Abusaidning uyida yotdik. Lekin bizlar bir lahza ham uxlamadik. Kechasi bilan
bilan bolalar yig'lab chiqdiki, 22-yilda neni orzular bilan German tuprog'iga qadam qo'ygan edik va yillar davomida tinimsiz kechayu kunduz ishlab, bugun endi mana vatanga ba'zimiz diplom bilan, ba'zimiz diplomsiz qaytayapmiz. Agar biz mana shu hayotimizni shu vatan uchun bag'ishida qilmaganimizda, biz har qanday yo'l bilan vatanga qaytishga qasamiyat qilmaganimizda, biz demak katta bir muvaffaqiyatlarga Yevropaning o'zida ham erishishimiz mumkin edi degan gaplarda aytgandi. Bu davrga e'tibor beradigan bo'lsak, mustabid tuzum davrida juda katta qirg'inbarotlar amalga oshirildi. Ayniqsa mana o'sha 29-30-yillarda milliy ittihod tashkiloti tashkil qilingan va ularni deylik o'sha olib borgan deylik faoliyati VCK tomonidan, mana shu NKVD tomonidan qattiq nazoratga olinib, Minavar Qori Abdurashxonov boshchiligida 1929-yilda Moskvani Butyrka qamoqxonasiga 80dan oshiq bo'lgan milliy ziyolilarimiz tashlanadi. Undan keyingi davrlarga e'tibor beradigan bo'lsak, Inog'omovchilik, Qosimovchilik, 18lar guruhi, Badriddinovchilik, turli tuman mana shunday bo'xtonlar ichida qanchadan-qancha bizni milliy ziyolilarimiz, davlat arboblarimiz, adabiyot, san'at namoyandalarimiz, hattoki oddiy simolargacha qamaldi. Oxirini keyin boshqa bir narsalarni to'qa olmasdan mana o'sha Farg'ona gazetasini bosh redaktori bo'lgan deylik eng ko'zga ko'ringan insonlardan biri, Farg'onaning milliy ziyolilaridan biri bo'lgan Ashurali Zohiriy va uni Farg'ona gazetasini redaksiyasidagi ishlovchilarga botir gapchilar degan mana shunday bir tuhmatlarni qo'yish natijasida ko'plari mana qamoqqa olindi yoki bo'lmasa mana Dmitralak, Belomor kanal kabi eng sharoiti og'ir hududlarga ishlarga jo'natildi, qamoqlarga tiqildi. Endi albatta mana biz Qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyida juda katta bir faoliyat olib boryapmiz. Ayniqsa hurmatli prezidentimizni 2020-yil 8-oktyabrda chiqqan 55-98 farmoyishlari natijasida biz hali tariximizda noma'lum bir sahifalarga ega bo'lgan mana shu 30-37-yillarda Qatag'on bo'lgan insonlarni pok nomlarini tiklash uchun juda katta sa'y-harakatlar amalga oshiryapmiz. Butun viloyatlarimizda ishchi guruhlari tuzilgan. Har bir viloyatda mana shu 30-37-yillar bo'yicha qatag'on qilingan bizning davlat arboblarimiz, adabiyot, san'at namoyandalarimizni hayoti va faoliyatiga oid bo'lgan juda ham ko'plab matnlandilik hozir manbalar, hujjatlar topilmoqda. Yana eng qiziq tomoni shundan iboratki, mana biz bu sa'y-harakatlarni olib borish natijasida biz faqat Toshkentdagi o'sha NKVD arxivlari yoki KGB arxivlari yoki bo'lmasa milliy arxivlarda yoki prezident administratsiyasi arxivlarida asosan shu hujjatlar, materiallar mujassamlangan desak, lekinda mana hozir olib borgan sa'y-harakatlarimiz natijasida viloyatlarda hali ochilmagan qanchadan-qancha bu Qatag'on davrlarini ochib beradigan hujjatlar borligi ma'lum bo'lmoqda. Shuning uchun ham albatta biz mana shu katta qirg'in davri, o'sha 30-yillar, 37-38-yillar davrini chuqur o'rganib bormoqdamiz. Mana hozir tarix noma'lum sahifalari degan 10-kitobimiz chiqish arafasida aynan mana shu davrlarni biz shu ushbu kitobimiz orqali yoritib boramiz va albatta mana shu davrlarni, mana shu davrlarda deylik nohaq qatag'on qilingan, qamalgan insonlarning pok nomlarini tiklab, xudoholasa mana 14-ta jilddan iborat bo'lgan xotira kitobini chiqarish arafasidamiz. Er yigit har qanday azob uqubatga chidaydi, ammo adolatsizlikka chiday olmaydi. Uning har bir kuni istirob bilan o'tdi. Shu nuqtai nazardan qarasak, unga qanchalik qiyin bo'lganini his etamiz. Navqiron umri xazon bo'lgan ziyolilarimizni biz hech qachon unutmaymiz. Siz millatimiz fidoilari ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Keyingi sonlarda uchrashguncha xayr. Salomat bo'ling.